do'stlar, mana bugun biz Peterda ishlab yuribmiz, uyga 1-2 so'm pul topamiz, yuboramiz deb, kamchiliklarimizni to'ldiramiz deb. Bu Rossiya shundayki, mana qor yog'adi, sovuq havo juda sovuq, muzlab ketgan, mana qorning balandligini, qalinligini ko'ryapsizlar. Shu qorlarni tozalaymiz, qishda qor tozalaymiz, qorlar tagidan pul chiqadi. Biz necha kundan beri yig'ib yotibmiz bolalar bilan, mana oldimda Nurdinboy. Yozda bo'lsa, barg tozalaymiz, barglar tagidan chiqadi. Pul topish juda oson bu yerda. Qiynalmaymiz. Qor ko'rasang bo'ldi, pul chiqadi. Yozda barglar tagidan yuramiz shunday qilib. Prosta kelmaydiganlar Rossiyaga bilmaydi pul topish osonligini. Ular qiyin deb o'ylaydi. Atak unday emas, juda oson. Mana hozir qorni ko'ra boshlayman, ko'rasizlar. Qorlardan chiqish kerak pul aslida. Ha, bunda yo'q. Hamma faq chiqilmaydi, lekin chiqadi. Mana bu 100 rubllik chiqdi. Shu takka solib qo'yamiz-da, endi qizib, yana qo'yib qo'yamiz. Avtosi sekinlikdan chiqadi, birdan chiqmaydi-yu. Shunday. Mana yana chiqdi. Yana mana 100 so'mlik. Ana 15 minutda mana 200 so'm bo'ldi. Buni ham cho'ntakka solib qo'yamiz. Oson bu Rossiya. Nurdinboy kecha bir $200 pul ishlab oldi. Ha, shunday. Qodalar. Pul ko'p ekan Rossiyada. Bu Rossiya qiyin deydi hamma, oson bu. Mana yana. Yana chiqdi. 5000 rubllik. 5000 rubllik. Hozir yana kichkina ishlaylik qani? Yana ishlaylik. Bo'lsa o'zi qancha pul ishlab oldik bugunga? Yaxshilab ko'rish kerak-da, taglarini ham ko'rish kerak. O'tib ketishi mumkin. O'tib ketishi mumkin. Yaxshilab ko'rib. Mana. Voh, chiqdimi ey? Mana. Voh. $100 mana. $100. $100 mana. $100 chiqdi. Kerak emas, bunga yetadi endi. Bir ikkita nafaqa tashlay, bugunga bo'ladi, shuncha pul ishladik. O'zimizni qiynasham shart emas. Shunday. Bolalar kelinglar. Bolalar kelinglar Rossiyaga, mana ishlanglar, mana qor baland, qor qancha baland bo'lsa, shuncha pul ko'p ichida. Prosta ishlash kerak, kavlash kerak, izlash kerak. Yozda undan ham yaxshi, yozda barglar ichida bo'ladi. Ha, mayli, bugunga bo'ldi, endi biz ishni qo'yamiz. Ertaga kim ishlaymiz endi? Bo'ldi, ketamiz endi.